Poytaxtimizda tadbirkorlik subyektlarining barqarorlik reytingi mazmun mohiyatini tushuntirishga qaratilgan uchrashuv tashkil etildi. Unda savdo va umumiy ovqatlanish sohasidagi tadbirkorlar reytingini aniqlash mezonlari bilan tanishtirildi. Ma'lumotlarga ko'ra, respublika bo'yicha 20329 ta yuridik shaxs umumiy ovqatlanish sohasida faoliyat olib bormoqda. Savdo yo'nalishida esa ularning soni 143 undan 5000 dan tashkil etadi. 2023 yilda birgina aylanmasi 8.4 trillion so'mga yetib, yuridik shaxslar 348 milliard so'm miqdorida soliq to'lagan. Uchrashuvda tadbirkorlik subyektlarining barqarorlik reytingini shakllantirish bo'yicha kiritilgan 23 ta mezon haqida ma'lumot berildi. Ushbu mezonlar ichida tadbirkorlik subyektlerinin devriliği, rentabillik derecesi, EBITDA derecesi, tadbirkorlik subyektleri tamamen salık hesabatlarının müddetlerde takdim kılınışı, tavar maddi bayliklerinin hizmetlerini elektron hesabarak fakturalar arkada satıp alıp şu hesabat yılıda alınan hizmetler ve tavarlarını ya elektron hesabarak fakturalar arkada 70%'dan artıklı realizasyon kılınışı gibi umumi mezanlar kiritilgan. Endilikda tadbirkorlik subyektlariga subsidiya, imtiyoz hamda preferensiyalar reyting asosida beriladi. Baholash tizimi 100 ballik yuqori, o'rta, qoniqarli va quyi reyting ko'rsatkichlari bilan belgilanadi. Yuqori ball olgan tadbirkorlik subyektlari rag'batlantirib boriladi, past ball olgan tadbirkorlik subyektlari yuqori ball reyting ballarini to'plashga Savdo sanoat palatasini, soliq qo'mitasini, ombudsmanning hududiy bo'linmalari tomonidan amaliy ko'maklar berilishi orqali bunga erishiladi. Yuqori reytingga ega bo'lgan tadbirkorlik subyektlari faoliyatida soliq tekshiruvlari o'tkazilmaydi. Bundan tashqari, barcha soliq turlari bo'yicha mavjud ortiqcha to'lov summasini 3 kunda qaytarish kabi qator yengilliklar beriladi. Shahnoza Haydarova va Sirojiddin Husanov, Yoshlar.